Anqoning urug'i menga qarindosh. Dard to'lib ketganda topilmas sirdosh. Nokasu nomardga hech egmasin bosh, ukamning omadin bergin Xudoyim. Amaki, amma yo'q lug'atimizda, hamsoya tog'alar hurmatimizda, zabonlar bo'shamas g'ibatimizdan. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Volidam bag'rini ezmaslik uchun, otamning tinchini buzmaslik uchun toleyin baland qil. Baxtini butun ukamning omadin bergin Xudoyim. Bir o'zi o'ntaning o'rnini bossin. Duch kelgan alamning bo'ynidan ossin. O'g'liga to'y qilib dasturxon yozsin. Ukamning omadin bergin Xudoyim. İlk qadam tashladi to'g'ri yo'lingga. Yeru ko'k aylanar sening qo'lingda. Marhamat aylabon ojiz qulingga ukamning omadin bergin Xudoyim. Yigitlar sarasi ko'ngli oq, sodda. Kechagi arazi qolmaydi yodda. So'rayman duolar qilib bomdodda ukamning omadin bergin Xudoyim. Qarisam hol so'rab yo'qlab kelguvchi. Qadrimni har nedan ustun bilguvchi. Otayu onamdan yodgor qolguvchi. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, barcha-barchalarga xayrli kun tilaymiz. 9-noyabr sanasi tabriklarimiz davom etadi. Ayni paytda Qatqo'rg'on tuman Shodlik uylar maskanidamiz. Musofir yurtlardan Rossiyaning Xabarovsk shahridan umidovamizni hamda Obidjon akamizni sog'inchli salomlarini, go'zal hadiyalarini ukajonlarga Odil akamizga yetkazib qo'yamiz. Odil akamizning bugun farzandlarining to'ylari bo'lyapti, Humoyinjonni sunnat to'ylari bo'lyapti hamda Bahoraxonni haqiqat to'ylari bo'lyapti. Azizlar, kuzatishda davom eting, qiziqarli kadrlarni e'tiboringizga havola etamiz. Biz esa boshladik. Yaqinlar tabrigi ijodkori, ajoyib so'z ustasi, shogirdimiz Ixtiyorjon Quvvatov davraga tashrif buyurganlar, qarsalar ostida davraga taklif etsak. Marhamat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, barcha-barchalaringizga Alloh kayfiyat tilaymiz. Shodlik to'ylar maskani yig'ilgan qadamlar qutlug', niyatlar ulug', mehmonlarimizga xush kelibsiz, qadamlaringizga hasanot deymiz. Bugun farzandlarini eng ulug' ayyomlarini nishonlayotgan to'y sohibi sohibalarini Odil akamizni hamda Sadoqat yangamizni hurmat va ehtirom ila davramiz badiiy maydoniga chorlashlik istagimiz bor. Musofir yurtlardan albatta o'zlarini sog'inchli salomlarini jo'natishgan muvaffaq bo'lgan qadrdonlari bor. Imkon bo'lsa bizni yonimizdan kelishlarini so'ragan bo'lardik. To'ylar muborak bo'lsin. Avvalo barcha aziz mehmonlarga xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanot deymiz. O'zbizni o'zbegonan tutinglar, assalomu alaykum deymiz. Mana shunaqa to'kin dasturxonlar atrofida diydor qadar ko'rishib turar ekanmiz. Odil akamizni farzandlari Humoyinjonni bugun sunnat to'ylari, aqiqa to'ylari hamda Bahoraxonni muchal to'ylari munosabati bilan barchamiz mana shunaqa chiroyli oqshomda yig'ilib turibmiz. Akajon, opajon, ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Farzandlaringizni baxtini, kamolini ko'ringlar, mustaqil O'zbekistonimizning ilmli insonlaridan bo'lib, hofizu qorilar bo'lib, elga, xalqqa xizmat qiladigan
alp oğlanlar, atofatli kızlar buluşunu tilakdaşımız. Kimdi farzandı diye fakir iftihar bilen atasını, anasının namını tilge aladigan bo'lsinlar. Musafir yurtlardan bugün Xabarovskiydan Umidopamız hem de Ovidjon akamız iltimos qilganlar iloji bo'lsa bizni qadrdonlarimiz otamdan qolgan yodgorlarimni ukajonimni suyangan tog'larimni bugun farzandlarni shunaqa chiroyli kunlar bo'lyapti. Musofir yurtlarda yuribmiz hayot tashvishlarin deya. Imkon bo'lganda yonlarda bo'lib bugun qavatlarda turgan bo'lardik. Bugun bizni yo'qligimiz bilinmasin. Imkon bo'lsa bizni sog'inchli salomimizni arzimas bo'lsa-da go'zal hadiyalarimizni jiyanlarimizga hamda ukajonimizga yetkazib qo'ysangiz. Biz ularni juda ham sog'inganmiz. Har bir zamonda telefonlarda suhbat qilamanki, otamni, onamni mehrin ta'sirini his qilaman. Chunki bizga otam, onam shunaqa chiroyli saboq berganlarki, bir-birimizga mehrli, oqibatli bo'lishdini. Shunday ekan, bugun shunaqa kunlarda bir-birimizni yo'qlamasak, qachon yo'qlaymiz? Jiyanlarimiz onib, o'sib, mustaqil O'zbekistonimizga xizmat qilsinlar. Albatta sulolamizning davomchilari borlariga shukr, yetkizganiga shukr, to'ylar muborak bo'lsin deya bugun Humoyinjonga ajoyib velosipedlarni taqdim etishlik istaklari bor ekan. Marhamat qilamiz, chiroyli qarsaklar va musiqalar asosida topshirib qo'yamiz. Va Shirna shakar xonadonimizning farishtasi Bahoraxonga ajoyib yumshoq o'yinchoqlar, igrushkalar dedilar. Marhamat qabul qila olasiz. Hammajoningiz nomidan ayyomlar muborak bo'lsin. Bugun ukajonimizning qavatlarda turgan kelinimizga katta rahmat. Chunki hamisha yonlarda bo'lib, qanot bo'lib yuksaklarga parvoz bo'lishiga, har ishlari omadli, baxtli, barokatli bo'lishiga, sarishtali bo'lishiga albatta sababchi bo'lgan kelib boshlamizga ajoyib guldastalar, sovg'alar muborak bo'lsin va niyat qilganmiz xonadonimizga baxt, omad, baraka keltirsin deya Allohning kalomiga tushirilgan kabadallolar surati tushirilgan ajoyib soatlarni taqdim etish istaklari bor. Umrun bersa yashayverasan to'g'ri. Ayt kimning 100 yil yashagisi yo'q. Lek bir kunda bir soat bo'lsa-da shu jigarlar uchun yasha. Qafasga sig'maydi orzular qushi, joningni chimchilar ro'zg'or tashvishi, ayt poyon topkaymi bu dunyo ishi. Bir kunda bir soat bo'lsa-da shu jigarlar uchun yasha. Dasturxonni to'ldirma, topganingni qo'y. Mayla qadoq tutma diydoriga to'y. Lek ostonangdan kulib ko'rsatganda bo'y, bir kunda bir soat bo'lsa-da shu jigarlari uchun yasha. O'zga yurtda yurarkanmiz, to'kin dasturxonlar, ko'rkam shaharlar, atrofimizda do'stu yoronlarni ko'ramizu, lekin jigarlarni sog'inch azobi qiynaydi. Onamning mehrli ko'zlari ko'z yodimga keladi. Chunki bir hovlida changitib, ko'chani to'ldirib o'ynagan bolalik davrlar ortda qoldirib bugun hammamiz ro'zg'or tashvishini yelkamizga olib hayot deya yuguryapmiz. So'zlarni aytib qo'yishimizni iltimos qilganlar. Azizlar, mikrofonlarni beraman. Imkon bo'lsa to'yxonaga, ibodatxonalarga qadam ranjiyotgan barcha aziz mehmonlarga xush kelding deya musofir yurtda yurgan opajoningizga, pochchangizga albatta o'z rahmatlarimizni, salomlarimizni yetkazib qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu yerda o'tirgan aziz mehmonlar, hurmat qilib kelganlaringiz uchun barchalaringizga katta rahmat. Mana shu to'kin dasturxonimiz sizlar uchun. Mana shu atamam, pochchamam, Xabarovskda yurtlar sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Bu topkanlariga minnatdorman. Barakasini berib, mana shu xonadonlarni farzandlarimni baxtini ko'rib, mana ikkita jiyanam Sanjarjon, Botirjon, mana shularni ham baxtini ko'rib, mana shularni ham nasib bo'lsin
kelin toylarını kelin çürüp koşalak toylar kıyanda bana biz bel bağlap nasip olsa hizmet kılıç bize nasip ruz eylesin. Toy divarı bulsun hanadan. Toy divarı bulmasa divarı. Kümgül koymayı başlama toyunu. Kümgül söz bozgarı koymayı. Atini yamandı piyada kalma. Dostini yamandı piyat kalma. Bir mihman rozgar aile amanet bir vatan insanı. Nazar bulmayı. Sağ olun size selamat bulayım. Ki geldim herkese kentten. Hamisha xonadonlarimizda tinchlik totuvlik bo'lsin. Ukajonimda dasturxona ochiq bo'lsin. Hamisha shohona bo'lsin. Nasib bo'lsa jigarlarimizda, jigarlarimizda shunaqa chiroyli kunlarda barchamiz sog'lik salomlarini aytar ekanmiz. Ilohim yaxshi go'shangalarga kuyov bo'lganda, yaxshi go'shangalarga kelib bo'lganlarda yonlarida o'tirib chiroyli niyatlarni aytishlik nasib etsin. Bahroxonni albatta tabriklari bor. Marhamat. Qancha mehrni ayting. Bugun barchamiz mehrli insonlar qatorida turibmiz. Baxtlar mamlakatida, baxtlilar xonadondamiz. Albatta, mehr istab kelgan barcha aziz mehmonlarimizni davra raqslariga chorlasak, to'y sohibi va sohibalariga to'ylar muborak bo'lsin deya pishovoz san'atkorimiz Shahruzbek Boboyevni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Navbatda san'at ahliga xabar etamiz. Shoq-shoq qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat. Ketdik. Yeah.
Thank you.
Ishda davom eting. Albatta tabriklarni amalga oshirib chiqdik. Hozir shou san'atkorimiz Shahrizbek Boboyev hamda ustozimiz O'tkir aka Mirzayev chiroyli suhbatlarini davom etyapti. To'y juda ham chiroyli davom etyapti. Biz esa ikkinchi tabrigimizga, ya'ni Qirg'iz qishlog'iga yo'l olamiz. Ishda davom eting.